Rossiyaning eks tarmog'ida sobiq Twitter'da tarqatayotgan dezinformatsiyasiga AQSh va Ukraina hukumatı urushga yollash kampaniyasi boshlagani haqidagi xabarlar ham qo'shildi. Unda tarmoq foydalanuvchilari go'yo AQShda talabalar Ukraina urushiga da'vat qilinayotgan aks ettirilgan varaqalarni bo'lishgan. Ukraina tashqi ishlar vazirligi belgisi AQShdagi telefon nomerlari aks etgan bu varaqada devorga suyanib boshini quyi etgancha polda o'tirgan yigit aks etgan. Suratga shunday izoh berilgan: talabalik kreditini qanday uzish mumkin? Ukrainani himoya qiluvchi xalqaro legion saflariga qo'shil. Reklamada xalqaro volontyorlik maqomi, tibbiy sug'urta, oylik maosh va'da qilinadi. Varaqaning haqiqiyligi tekshirilgan ayrim akkauntlar ham qayta e'lon qilishdi. Bu moliyaviy qiyinchilik AQSh fuqarolarini Ukrainada jang qilish va o'lishga majbur qilayotgani haqidagi rus propagandasiga juda mos. X tarmog'idagi akkauntlardan biri Russian Monitor varaqani bo'lishib shunday yozadi: Ukraina urushida NATO jangarilari va Ukraina armiyasi jiddiy talafotlar berayotgan qirg'in davom etar ekan, AQShda talabalarni ularga talabalik kreditlari to'lab berilishi va'da qilingan Ukraina armiyasi safiga chorlovchi bilvosita kampaniya boshlandi. Bu va X tarmog'idagi shu kabi boshqa iddaolar to'g'ri emas, tekshiruvlar reklama varaqasi soxtaligini ko'rsatdi. AQSh yoki Ukraina hukumatı AQShda talabalarni Ukraina armiyasiga xizmatga yollashga harakat qilganiga doir biror dalil isbot mavjud emas. Soxta reklama varaqasi sanksiyalar ro'yxatida turgan rossiyalik harbiy propagandist Yevgeniy Poddubnyning Telegramdagi sahifasidan olingan. U varaqaning kelib chiqishini izohlamagan.